Salom yosh babgir. Bugun sizlar bilan ajoyib narsalar, ya'ni tibbiy nastroykalar qilishni o'rgataman. Bugun nastroykani o'rgatishdan oldin like va obuna tugmalarini bosib qo'ying. Sizdan hech narsa ketmaydi-yu. Qaranglar do'stlar. Men PUBG o'ynab, joystickda qancha itarsam ham, qancha harakatlantirsam ham botga o'xshab harakatlanyapti. Ko'rib turibsizlar. Agar bu funksiyalarni yoqib qo'ymasak, tuzatib qo'ymasak, doim botga o'xshab harakatlarni o'z do'stlarimizga kelib beramiz. Buni qilish uchun nastroykadan boshqaruv bo'limidan takomillashgan boshqaruvga o'tamiz va pastroqqa tushib, uchinchi shaxs, birinchi shaxs va siltuv sezuvchanligi hammasini yuz qilamiz. Hammasini yuz qilgandan keyin mana rezultat do'stlar. Odamimiz tezroq harakatlanyapti. Qarang, mana bu yerda odam bor do'stlar. Buni sakrab o'tmoqchi edim, afsuski tirmashib ketdi. Buni tuzatish uchun ikkinchi bo'limga o'tamiz va sakrash va tirmashni ajratib qo'yamiz. Va ikkita bo'lim paydo bo'ladi. Birinchisi sakrash, ikkinchisi tirmashish. Va do'stlar, ba'zi bir PUBG'lar tushunmaydigan narsa, birinchi bo'limdan pastga tushib, mana buni yoqib qo'yamiz va o'zimizga nastroyka qilamiz. Bu egilish knopkasi, shunday killar qilsak bo'ladi, egilib turib. Egilsak bo'ldi, kill qilamiz degani emas do'stlar. Yana bir nastroyka qilish kerak. Egilgan paytda mana dushman ko'rinmadi, biz chiqib bordik va kill berib qo'ydik. Buni tuzatish uchun ikkinchi bo'limga o'tamiz. Eng pastkidan bitta olingisini yoqamiz va o'zimizga do'stlar nastroyka qilamiz. Va shunaqa ko'rinmasdan kill qilish imkoniyatini beradi. Egilganda ko'rinmaymiz. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa like va obuna tugmalarini bosib qo'ying, sizdan hech narsa ketmaydi-ku.